Ceyhun Intercontinental'dan yangi yil tuhfasi. Orzular ushalishiga oz qoldi. Endi siz Yevropa mamlakatlariga havas qilmaysiz. Chunki biz Angliya hamda Italiya me'morchiligi uslubida siz uchun hashamatli uylar barpo etamiz. Yevropa standartlari bilan bemalol bellasha oladigan sifat. 3 yilgacha 0% lik kreditlar asosida 1, 2, 3 va 4 xonali shahar markazida joylashgan shinam xonadonlarni sizga taklif qilamiz. Bizning shinam uylarimiz Medkompleks klinikasi ro'parasida hamda go'zal tabiat og'ushida Shovot kanali bo'yida joylashadi. Telefonlarimiz ekranlarda. Ceyhun Intercontinental. Shohona hayotga ilk qadam.